bismillahi rohmanir rohiym ayollarga tegishli yuz hadis kitobidan darsimiz davom etyapti bugun sakson ikkinchi hadis mavzuda aytadi risi ala ziki toriqoi rasulilloh sollallohu alayhi vasallam vayaki ve val bi ollohning zikriga rasululloh sollallohu alayhi vasallam yo'li bilan haris bo'lgin bidatlardan saqlangin ya'ni zikr deganda hozir boshqa amallar ham odamlar xohlaganday emas olloh xohlaganday bo'lishi kerakda shariat bizni emas allohni xohishi ollohni xohishini qayerdan bilamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yo'llaridan bilamiz mana hozir zikr masalasida ham ko'p bidatlar bor shundan ogoh bo'l bo'ldiryapti odamlar bir zikrlarni o'zlaricha topa oladi ming marta aytish kerak ekan deydi peridan borib vazifa olib keladi u unga vazifa beradi mingta aytasan deydi bir duolarni topib olishgan o'zlari yoki mingtalik tasbehlar yasab olishadi katta katta tasbehlar hammasi bir bidat xurofot amallar zikr allohni rasuli qilgandek bo'lishi kerak odamlar o'zi istagandek emas ya'ni solatantunajino deydi masalan bir duolar salovatlarni topib olishgan bidat narsalar hadis yusayra roziyallohu anhodan keladi u ayol kanat qolat muhojira ayollardan bo'lgan ekan shu ayol aytadi

nutq qildiriladigandir g'ofili bo'lmanglar rahmatni unutib qo'yasizlar degan ekanlar ya'ni rasululloh hosaan ayollarga nasihat qilyaptilar ayollar tasbihni lozim tutinglar o'tgan darsda ham aytdik-ku, ayollar uyda o'tirib ish qilib tili zikrda bo'lish kerak qo'li ishda bo'lsa ham qalbi zikrda bo'lish kerak zikr nima edi Tasbih, tahlil taqdis ekan Tasbih allohni poklash subhanalloh subhanalloh, subhanalloh. tahlil degani la ilaha illalloh la illaha illalloh deyish taqdis degani allohni muqaddaslash ya'ni allohu akbar deyish ham shunga kiradi alhamdulillah deyish ham shunga kiradi har qanday ollohga aytiladigan maqtovlar shu taqdis allohni muqaddaslash ma'nosi ostiga kiradi keyin endi mana shu tasbeh tahlil taqdislarni aqidni bil anamil bo'g'imlar bilan bog'langlar deyaptilar anamil bo'g'imlar barmoq bo'g'imlari bog'langlar degani sananglar degani ya'ni ya'ni qo'lda sanashga targ'ib qilyaptilar nima uchun chunki ular so'ralinadi ulardeganda maqsad bo'g'imlar bo'g'imlar nutq qildiriladi va so'ralinadi ya'ni ertaga qiyomatda ulardan nimalarni ushlagansan sen desa o'shanda odamni foydasiga guvohlik berib bo'g'imlar tasbehlari sanaganman deydida va nutq qildiriladi ya'ni gapirtiriladi nutq qildiriladi degani o'shanda ular gapirib beradi biz qullar sanaganmiz seni zikringni deb odamni foydasiga de. hujjat bo'ladi ana shunda endi kimdir aytishi mumkin axir masalan hozir tasbeh bilan sanasak ham bo'g'mimizdan o'tadiku shu tasbeh donchalari ham yoki Yə hozirgi mana elektron tasbehlar ham bo'g'inimizda bosamizku o'sha narsani baribir desa to'g'ri lekin bunda faqat shu ikkita bo'g'inimiz ishlaydida odatda də, agar mana bunaqangi bo'g'imlarda sanalsa bu hamma bo'g'inlar ishlaydi o'shaning uchun agar inson qodir bo'lsa afzali o'sha hamma bo'g'imlarda sanashligi chunki hammasi guvohlik beradi hammasi gapirib beradi endi bu qodir bo'lsa deyapmiz qodir bo'lmasa tasbeh bilan sanashda ham muammo yo'q chunki bir narsani hammasiga yetib bo'lmagani uchun ba'zisidan mahrum bo'lmasligi ham kerak ya'ni masalan hozir tasbehni to'liq ajriga erishaman deb mana shu hadisda aytilgandekda de, bo'g'imlar bilan sanab odam qilib ko'rsa shuni bir daqiqa ikki daqiqa qiladida keyin esdan chiqib ketib qoladi tasbeh aytish hayoli chalg'ib boshqa bo'lib qo'li bilan ishlar qilib baribir bo'g'imida sanaolmaydi uncha muncha odam ayniqsa ish qilayotgan paytda ana shunda nima qiladi keyin qolib ketadi hozir aytyapmizki bir narsani to'liq yuz foiz sunnatga muvofiq qilaman deb keyin bir mag'rum bo'lib o'tirgandan mana shu modom bidatemasmi bidat emas aksar ulamolarni qolida ya'ni tasbeh bilan sanash ham faqat afzal qul bilan ya'ni o'sha tasbeh bilan sanagan ham joiz bo'ladi nima uchun çün? chunki bir yo'la chalg'ib qolib ketmasligi uchun keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida hozirgidek tasbehlar bo'lmagan ham ular toshlar donalari bilan sanagan masalan bir qop toshni olib kelib olganda bu kelganda joriy onamizdan boshqa ayollardan ham yoniga qo'yib olishgan uni keyin bitta bitta bu yoqqa tashlaogan toshlarni olib bitta tasbeh saasa bitta tashlab mana yerda yarim qop tosh olib o'tirgan tabiiyki bu narsada katta bir xaraj bor keyin o'sha toshga sig'inish degan narsalar kelib chiqishligi bor mana shiyalarda sajdagohiga tosh qo'yib o'tirish mana shunaqa narsalardan kelib chiqqan tosh qo'yib o'tiradida ular ana shu uchun ha rasululloh sallallohu alayhi vasallbuni yoqlamaganlarda hozirgi zamondagi tasbehlarda unaqangi darajada bir yomonliklar yo'q ya'ni qulay keyin bir katta tosh haraj emas bir shirkka olib boradigan illo mana shu hozirgi zamonda ham ba'zi johillar tasbehni o'zida muqaddaslik e'tiqodini qilsa a u harom qaytariladi u masalan tasbehni moshnaga osib qo'yadi ba'zilar baloqazdan asraydi deb unaqangi uslubdagi tasbeh mana hindularda ham bor buddasini bo'yniga osib qo'yadi degan tasbeh osib qo'yiladigan narsa emas bu sanoq sonni bilish uchungina ishlatiladigan narsa maqsad aytmoqchimiz demak asli bidat emas tasbeh bilan sanash afzali qo'l bilan sanash lekin agar inson mashg'ul bo'lib qolishdan qo'rqsa tasbeh sanasa ham bo'laveradi keyin aytdilarki mana g'aflatda qolmanglar ya'ni ana shu zikrdan <laughs> g'aflatda qolmanglar degani allohni zikridan g'aflat degani chalg'ish xayoli bosh ketib qolib ketish fatansaa rahma aks holda rahmatni unutib qo'yasizlar deyapti ya'ni allohni zikrini unutganni olloh unutadi ana shu rahmatni unutasizlar degani ma'nosi ollohni rahmatidan mahrum bo'lib qoladi endi hadis mavzusiga taalluqli foydalardan birinchisi birinchisitasbhayol kishi tasbeh tahlil zikrga undalindi tushuntirdik ikkinchi foyda targ'ibu tar ayollar barmoqlar bilan bo'g'imlar bilan tasbeh sanashga targ'ib qilinyapti va bundan boshqasini tark qilishga targ'ib qilinyapti mana bu yerda ham e'tibor berlik targ'ib qilinyapti ya'ni qaytarilyapti emas boshqasi bilan sanash targ'ib shunchaki uchinchisi al tashhadu lil mar'ati qiyamati bima biha fi dunya bo'g'imlar ayol kishiga qiyomat kunida o'sha bo'g'imlar qilgan narsani dunyodagi narsalarni guvohlik beradi deyapti bu yerda ayollarga guvohlik bermaydi erkaklarga ham xuddi shu nara lekin endi ayollarga gapirilayotgani uchun ayollarga guvohlik beryapti bugun masalan bir odam bir ish qilganda o'sha yerda barmoq izi qolib ketadiku jinoyat qilganda ham barmoq izidan topishadi xuddi shu narsada bu ertaga qiyomatda mana shu barmoq izlar guvohlik beradi nimalar qilganligini insonga to'rtinchi foyda ya'ni tasbehdan zikrdan g'aflatda qolish ayol kishiga ko'p yaxshilikni yo'qqa chiqaradi ya'ni zikrdan g'ofil qolish tasbehlardan ko'p yaxshilikni ayol kishi qo'ldan berishligiga olib keladi mana boshqa bir hadisda kelgan rasululloh sallohu alayhi vasllam aytganlarki muaridun deganlar yakkalovchidan o'zib ketdi kim ular ya rasululloh deyishganda aytganlar zkr allohni ko'p zikr qiladiganlar deganlar erkak ayollar ular ko'p odamlardan o'tib ketadi hattoki jihod qilgandan o'tib ketadi ayollar jihod qilmaydi mana shunaqangi tasbih bilan ko'p boshqa amallardan albatta nafllardan o'zib ketishlik mumkin endi mana shu yerda hozir aytishimiz kerak virt joizmi masalan <muchas> pirlar virt beradiku shayxlar toliblariga bir kunda palon ming marta palon zikrni ayt deydi firt deyiladi mana shu narsa sunnatda kelgan ko'rinishida joiz masalan sunnatda ham yuz marta har kunda yuz marta subhanalloh subhanalloh azim yuz marta la ilahi lhsr aytish kelgan yoki bir o'tirishda rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuz martalab astag'firulloh deyishliklari kelgan bir kunda men yetmish martalab istig'for aytaman deganlar mana shunga o'xshagan narsalar joiz lekin endi uni farz qilib qo'yish pir tomonidan o'shani bajarmasa xuddiki pirni oldida hijolat bo'lgandek qilingan narsa u bidat u ollohdan qo'rqish emas pirdan qo'rqish bo'lib qoladi alloh uchun emas pir uchun bo'lib qoladi lekin aslida sunnatda kelgan ko'rinishda o'ziga odam vazifa qilib olishi kerak har kuni ertalab yuzta tasbeh masalan yuzta la illaha illalloh yuzta takbir yoki yuzta istig'for aytish liydi kech kirganda ham xuddi shunaqa beshinchi foyda tarbiya ayol kishini afzal vasiyalarni ishlatishlik bilan zikrga tarbiyalash kerak deyapti ya'ni yuqorida aytilgandek afzali qul o'shanga targ'ib qilish kerak endi bo'lsa dedik bo'lmasa degan qoidasi ishlaydi ya'ni bir narsani hammasiga yetib bo'lmayaptimi hammasidan mahrum bo'lib qolmaslik kerak shuning uchun imkon qadar qo'ldan kelgancha barmoq bilan tasbeh bilan qilinaveradi shura to'xtaymiz keyingi hadis sakson uchinchi hadis islomchalik huquqlaringni saqlaydigan biror tuzum topolmaysan degan mavzuda inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu alam